mening onam bir hovuch ko'ngil. 40 yil qirg'in yengolmagan zot. Oni surur, abadiy g'ussa, yoshsiz yig'i, tovushsiz faryod. Opam oyning asrandi qizi, ertak to'qir etaklarida ism qo'yib toladi tunlar Xudo olgan go'daklariga. Akam aziz bolalarining diydoriga yetmay qish tugar, har yil bir kent qurar xorijda, lek bir vatan tiklolmas tugal. Elim esa tomosha talab, elim esa tomosha talab, ko'zboylog'ich sehriga maftun va yerdagi xudolar uning bardoshini sinar kun u tun. Menmi? Qo'ying meni so'ylamay, bo'larim shu yel uchirgan xas. Ixtiyorim topshiray desam, shamollar ham abadiy emas. So'zlar eski, yangi olamda, dorlar baland, quduqlar chuqur, chaqmoq bilan qismatdosh otam bu kunlarni ko'rmadi. Shukr.